assalomu alaykum sizlar bilan jasurbek va bugun asosiy tushunchalarni birma bir ko'rib chiqishni boshlaymiz demak setkalar kirish videosida har qanday dizayndagi eng muhim narsa hisoblanishi va u bo'lajak sayt interfeys ilovangiz asosi poydevori ekanligi va qolaversa setkadan foydalanish ishingizni ravon va uyg'un bo'lishini ta'minlashi yana u ishni ancha tezlashtirish haqida gapirib o'tgan edik qat'iy setkali tamoyillarga asoslangan frameworklar tufayli barcha turdagi veb ilova va saytlar ancha yaxshilandi bunday frameworklarga butstrep foundation skeleton va shu kabilarni misol qilib keltirishimiz mumkin Web dizayn sharofati bilan raqamli uxda setkalar o'rni sezilarli darajada oshdi dizayner va dasturchilar endi bir ekranda ishlamaydilar boshqacha qilib aytganda bir xil o'lchamli ekran uchun mahsulot yaratmaydilar qurilmalarning ko'pligi mahsulot yaratuvchilarni birgina tasdiqlangan kenglikda emas balki o'zgaruvchan setkalar sistemasi doirasida fikrlashlarini talab etadi endi esa setkani ifodalovchi elementlarni ko'rib chiqamiz ustunlar bu setkaning vertikal bo'linmalaridir setkadagi ustunlar soni qancha ko'p bo'lsa uning moslashuvchanlik darajasi shuncha yuqori bo'ladi qatorlar bu gorizontal bo'linmalar ve dizaynda ular ko'p hollarda e'tibordan chetda qoladi ham ustun ham qatorlardan tuzilgan setkalar modulli setkalar deyiladi modullar qator va ustunlarning kesishidan hosil bo'lgan bo'shliqlar maydonlar ustun qator yoki modullar guruhidan tashkil topgan kompozitsiya elementi oraliq bo'shliqlar bır ustun va qatorlar oraliq bo'shliqlar bilan ajratilgan ular qancha tor bo'lsa vizual bosim shuncha kattalashadi keng oraliqli setkalar qulay va tinch maketlarni ifodalaydi bunga sabab kompozitsiya elementlarining bir biriga nisbatan erkin joylashuvidir chegaralar setkaning ustun va qatorlaridan tashqarida joylashgan maydonlar oqim chiziqlari odatda kompozitsiya qismlarini ajratishda ishlatiladi ular dizayndagi boshlang'ich va yakunlovchi pozitsiyalarni hosil qiladi marker bu ikkinchi darajali ma'lumot joylashgan maydon kitoblarda bu odatda bob sarlavhalari va sahifa raqamlari kabi ma'lumotlardir umuman setkaning o'zi qanday turlari bor setkalar to'rt xil bo'ladi ierarxik qo'lyozma yoki manoskript ustunli setka va modulli setka Иерархик сеткалар бу дизайндаги элементларнинг nisbatlariga таяниб, интуитив ravishda tuzilgan сеткадир. Сетканинг бу тури маълумот ёки контент ностандарт va monotom бўлмаган ҳолларда ишлатилади. Манускрипт. Бу сетканинг энг эски turidir Босмаларда ишлатилади. Одатда бу саҳифа ёки ekrandagi маълумотдан tuzilgan стандарт to'rtburchak ko'rinishida бўлади. Устунли сеткалар. Шубҳасиз, у веб-дизайнда энг кўп ishlatiladigan сетка тури. chunki ekran kengligi chegaralangan balandligi esa foydalanuvchida skrollash imkoniyati bor ekanki cheksizdir vebda ishlatiladigan ustunlik setkalarning ko'pchiligi o'n ikkitalik ya'ni o'n ikkita ustunlik lekin bu dizaynerlarni alternativ yechim topishlariga xalaqit berishi kerak emas modulli setkalar o'zaro kesishib modullarni tashkil qilgan ustun va qatorlardan tuzilgan modulli setkalar setkalarning eng qiyin turi hisoblanadi ularni vertikal va gorizontal maydonlar birdek muhim bo'lganida ishlatishi ishlatish tavsiya etiladi bu tur kartali interfeys asosida quriladigan har xil ommaviy axborot vositalar orasida juda mashhurlashmoqda hozircha shular keyingi darsda ranglar tushunchasini ko'rib chiqamiz ko'rishguncha